Hamma narsa inshaalloh yaxshi bo'ladi. Bugungi kunim eng go'zal kun bo'ladi degan niyat bilan turadi. Bunga dalil shuki, Rasul akram alayhisolatu vassalom fa'lul hasan, ya'niki yaxshi niyatni yoqtirar edilar. Shum niyatlikni mutlaqo yoqtirmasdilar. Hadis sharif. Ana nima bo'lar ekan, falonmikin, pistonmikin, bu bo'lib qolamanmikin, bu bo'lib qolamanmikin degan yomon niyatlarni xayoliga ham keltirmaydi. Faqat yaxshilik, faqat yaxshi umidvorlik ma'nosini o'zida mujassam qilgan holda mo'min banda o'rnidan turadi. Doimiy ravishda shundoq bo'lib yurish kerak. Hamma narsani yaxshilikka yo'yish kerak. Hamma narsadan faqat yaxshilikni kutib, Allohning o'zi bizga shu yaxshilikni beradi degan niyatda yurish kerak. Shum niyatlik qilish, yomon narsalarni o'ylash, u bo'lib qolarmikin, bu bo'lib qolarmikin deyish insonning ruhiyatini tushiradi, o'zini demak dadilligini yo'qotadi, hadiksiraydigan, har qadamida nima yomon niyat uni chulg'ab oladigan holat bo'ladi. Unaqa odamning ishi mutlaqo yurishmaydi.